اللهب لم أليو الله أغلى قزم أليو الله اللهب لم يو جيت جيت Mana endi seni tabriklasam ham bo'ladi o'rtoq. Bugun erta kredit bo'limi boshlig'i kursisiga o'tirasan. Tabriklashgani shoshma Shavkat. O'zing eshitding-ku. Xo'jayin yana bir maslahatlashamiz dedi. O'rtoq. Kredit bo'limining stoli naqd. Ertindan boshlig'i ishdan ketish arafasida. Xudo xohlasa seni ishing besh. Ishonaver do'stim. Qo'lni tashla. Tabriklayman. Tabriklashga hali erta-yu. Shundayam rahmat. Ha, erta mansabing oshgandan keyin biz bechoralarni eslab qo'ysang bo'ldi. Marhamat, xo'jayin. Xo'jayinmish. Xotining hali ham onasinikidami? Ha. Qani Nigoraxon, tusha qol. Rahmat. Mana bu yerda kafega kiramiz. Nigorami? Oy. Oy toba, voy shuram. Balki keramiz. Qo'ysiz-chi Nigoraxon. Bir o'tirib gaplashib olamiz. Mayli. Yura qoling. Mana bu kafeda gaplashib olamiz. Ha, hozirgi xotinlarga ham ishonch qolmadi. Kechagina ko'z ochib ko'rganim deb Murodni atrofida girdi kapalak edi. Endi esa begona erkak bilan. Voy shuram. Oy. Oy. Men uzoq bormayman. Unaqa dema jon bolam. Unaqa dema. Hali men turibman-ku bolam. Men turib, sen nimaga unaqa deysan, bolam? Kunim bitgan ko'rinadi. Bu gaplarni gapirma, bolam. Men sizga bir gap aytmoqchiman, oyi. Gapir, ona qizim, gapir. Bilasiz, oyi. Murod akamni jonimdan ortiq yaxshi ko'raman. Oy.
Yine şu Murat mı? Ah bolam. Taktın iken bir gibi bul olmadık oyca. Bolam. Murat akaga aytdik. O'lganimdan keyin bir marta qabrimni ziyorat qilsin. Unaqa deb javob bolam. Nega unaqa deysan? Bolam. Bolajonim. Iltimos, oy. Dilfuza. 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 Bolam. Bolam. Kızım. Kızım Dilfuza. Murat'ga iltimosingni yetkazdirdim. Qabringni ziyorat qilishga. Xotinidan qo'rqdi. Qo'rqdi yaramas. Qo'rqdi. Tabriklayman o'g'lim. Iloya martabang bundan ham ulug' bo'lsin. Albatta, albatta aytaman. Xo'p, xo'p. Voy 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 voy, voy voy. Muncha shoqqa qildinglar. Shu uxlab yotibdi demaysiz, ha, dasi? Suyunchi ber onasi. Suyunchi. Nima suyunchi? Mushugingiz tug'dimi, nima bo'ldi? He, Murodjon qo'ng'iroq qildi. Nima deydi? Tez orada o'g'lingni bo'lim boshlig'i qilib ko'tarishar ekan. Voy. Bo'lim boshlig'i qilib ko'targuncha oyligini oshirsin. Ertalabdan kechgacha pul sanaydi. Arzimagan pul olib keladi. Buni olgan puli hech narsaga yetmaydi. Voy, tavba qildim. Kayfiyating yo'q onasi? Tinchligimi? O'lsin. Tushimga yana ilon kiribdi. Voy tavba. Beshigini ustiga o'rmalab chiqibdi. Tavba de onasi. Nima tavba deyman? Nima gunoh qilibman? Tavba qildim. Alo. Malika opa, yaxshimisiz? Yaxshi, rahmat. Yaxshimisiz? Ha, tanidim, tanidim. Yaxshimisiz? Qayoqdan telefon qilyapsiz? Ko'chadan. Endi aytmoqchi emas edim-u. Vijdonim yashirishga yo'l qo'ymadi. Nima bo'ldi, tinchlikmi? Bu gaplarni birovdan eshitganingizdan ko'ra o'zimdan eshitganingiz yaxshi deb o'yladim. Ko'zdek qo'shni bo'lsak. Chaynalmasdan ochiqni eting. Maqsadga o'ting. Maqsadga o'tsam. Faqat meni aytib deb yurmang-u. Shu Murodjonga achinganimdan chidab turolmadim. Hozirgina keliningiz Nigorani bir erkak bilan quchoqlashib, kafega kirib ketayotgan uskuni bilan ko'rdim. Nima? Uskuzlarim bilan olmos cho'cha kafesiga kirganini ko'rdim. Tushundim. Sağ bo'ling. Tinchlikmi onasi? Aralashmay turing bir pas. Qo'shilaverasiz har bitta gapga. Nima, nima, tinchlikmi, tinchlikmi? Notinchlik. Alo. Alo. O'g'lim. Eshitaman, oyi. Yaxshilab eshit. Shu bug'noq. Xotining bilan ajrashasan. Tinchlikmi? Tushuntirib biroq gapiring, oyi. Nima bo'ldi? Gap tamom. Bugunoq ajrashasan. Tushundingmi? Shu bugunoq ajrashasan, tamom. Nima? Murod, tinchlikmi? Murod. Murod. Voy, sharmanda. Voy, sharmanda.
Men qarab turibsiz? Mani qo'shib qaraydi. Dadasi. Ha. Qizingiz juda ham qiynalib ketdi. Kechasi bilan meni shu yigitga ravo ko'ryapsizlarmi deb yig'lab chiqdi. To'y oldi. Yig'lash qizlarga yaxshi odat. Nima, sen menga tegayotganingda yig'lamaganmiding? Yig'i bilan yig'ini farqi bor-ku. Ochig'i, bo'lg'usi kuyovingiz menga ham ma'qul kelmadi. Nimasi ma'qul emas? Nima? Ko'rmi, karmi, sholmi? Binoyda yigit toparman tutarman odamlarni o'g'li. Sallaga yana nima kerak? Endi ko'ngil ekanda. Ey, ko'yningni ko'chasiga sani. Mana qara, ko'ngil ko'ngilni urma. Bugun qizing xursand bo'ladi. Bilasanmi, qayoqqa ketyapman hozir? Mani rayimga qarshi chiqmaganligi uchun bugun uni katta sovg'a kutyapti. Tushundingmi? Xursand bo'ladi. Assalomu alaykum, xo'jayin. Va alaykum assalom. Assalomu alaykum, kinoya yaxshimisiz? Yaxshimisiz. Ketamizmi, xo'jayin? Ha, ketdik. Aka Oqtepaga. Shavkat? Ha, Murod. Nega shoshib chiqib ketding? Zarur ishlarim bor edi. Ranging oqarib ketibdi. Tinchlikmi? Ishim bor edi, Shavkat, shoshayapman. Ha, ketdik, o'zim borib qo'yaman. Ovora qilib qo'ymayman seni. Yur, ketdik, o'rtoq. Xo'p. Qayda? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisan? Rahmat. O'tir, o'tir. Hamma xodimlar joyidami? Hamma kelgan? Ha, hamma joyda. O'zing ishlaring yaxshimi? Rahmat. Yaxshi yuribsanmi? Rahmat. Yaxshi. Jahongir. Oy, oy. Eshitaman, xo'jayin. Men aytgan ishni nima qildilaring? Hammasini bajardik, xo'jayin. Hozir mashina egasi keladi. Sen hech qayerga ketma. Mashinani aytgan joyga olib borib berasan. Xo'p bo'ladi, xo'jayin. Bo'pti, bor. Menga qara. Meni kimdir so'rasa, hozir keladi. Xo'p, xo'p bo'ladi. O'tgan safar bitta zo'r mashina sotdim. Ey, mijozlarchi, mendan rozi. Yo'q, ha? Hozir. Nima gap, Jahongir? Xo'jayin tishlab oldimi? Menga tishib otadigan odam alonasidan tug'ilmagan. Yo'q-ray. Abdulla aka salonni senga qoldirib ketmasligimni aytdi. Tag'in bir balon boshlab yurmasin dedilar. Ya, albatta-da. Ha, biz faqirlar sizni faqat iltimos qilib ishlatamiz-ku, ha? Tur, bor. Mijoz keldi, qara. To'rading qara, ey. Bor, qara, ey. Ey. Hana senga 1 so'm pul bo'lsin deyman-da, o'rtoq. Duraymi, Murod? Yo, sen ketaver. Rahmat. Shayda. Yana nimalar haqida o'ylayapsan, qizim?
Zafarjoningizdan boshqa hamma narsani. Yana qaysarliging qo'zayaptimi? Zafarjoning nimasi yoqmayapti senga? Haqqadi qomati kelishgan, tili yumshoq. Nima? Tili yumshoq? Latta u. Otasini puliga kaysafo qilib yuradigan. Qaddi qomati kelishganmush. Yurishini ko'rganmisiz, oyi? Cho'loq ayiqlarga o'xshab lapanglab yuradi. Hech ham lapanglab yurmaydi. O'zingdan to'qimagan. Zafarjonning otasi dadangning yaqin do'sti bo'ladi. Dadang lafz qilib qo'ygan. Dadam lafz qiladilar. Men esa o'zimga yoqmagan yigitga turmushga chiqishim kerak, shunaqami? Bo'ldi qil. Bugun bo'lg'usi qudalarimiz keladi. Jinnilik qilmasdan, Zafarjonga qattiq gapirmasdan nima desa ham jilmayib, kulib turasan. Xo'p qizim. Oyi, keling, bir narsaga aniqlik kiritib olaylik, xo'p? Zafarjoningiz qayg'uli, dramatik narsalar gapirsa, men uni basharasiga qarab tirjayib turishim kerakmi? Voy, ona qizim ey. Kim senga to'y arafasida bunaqa qayg'uli gaplarni gapiradi, jon qizim? Voy, voy, ey. Peshoningga o'zingga o'xshagan bir qaysar, bitta gapdan qolmaydigan yigit yozasa bo'lmasmi-da, qizim? Sen qiz Zafarjon ado qilasan, qizim. Bo'pti. Ko'p gapirmaganda uyda bo'lgan shaydo. Hali zamon. Dadangni sovg'asini olib kelishadi. Xo'p. Sovg'a emas. Jimgina dadamga yoqqan yigitga turmushga chiqishim uchun pora bu. Sheza tusunish. Mana yangi moshlarimiz keldi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana hozir yangi moshlarimiz tomosha qildi. Yaxshi. Siz so'ragan moshni ham bugun keladi. Xo'p, ha, yaxshi. Jetrilyomi? Keladi. Ungacha mana uni ko'rib turing. Ha, yaxshi mashinalar. Qiz bolaga menimcha rangini farqi bo'lmasa kerak. Shunaqa, shunaqa. Xohlagan rangingizdan olishingiz mumkin. Xo'p. Sizdan bitta iltimos. Xo'p, xo'p bo'ladi. Bizni buyurtmani mana aytgan joyga olib borib berasizlar. Albatta. Sherzod Tursunovich. Mijozning istagi biz uchun qonun. Jahongir. Labay. Bu yoqqa kelgin. Mashukamiz buyurtmani aytgan joyingizga olib borib beradi. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bu inson bizning mijozimiz. Bu yigit bizning ishimiz Jahongir. Bizning doimiy mijozimiz Sherzod Tursunovich. Xursandman. Buyurtmani vaqtida yetkazib beradi. Yaxshi. Bo'pti. Ishingni qil, bor. Tushundim, tushundim. Shoshma Jahongir. Menga qara. Hamma hujjatlar hal bo'lgan, hammasi hal. Sen faqat aytgan joyiga olib borib bersang bo'ldi. Bo'ldi. Yes, hal qilamiz. Bor, bor. Bo'pti, mayli. Bu yoqdan xotira men Sherzod aka. Qizingiz albatta xursand bo'ladi. Rahmat. Qizim xursand bo'lsa bo'ldi. Ha, Malika opa. Oy, qayolada yuribsiz? Oy, yaxshimisiz? Yaxshimisiz? Voy, kechasi bilan tishim og'rib deng. Qildog'imga keldi. Borib shuni oldirib kelyapman-da. Ash, yuring. Yo'q. Gap bor. Nima uchun kelganimni yaxshi bilasiz. Shu yerda gaplashib qo'ya qolaylik. Uyda gap aylanmasin. Ha, mayli. Oy, opa, siz ranjitib qo'ydim ha. Yo'q, ko'ningizga olmang. Sizdan gina kudrab yo'q. Nigorani uydan hayda vargamda xabaringiz bor. U endi menga kelin emas. To'g'ri ki, lekin Murodjon. Murodjon. Meni chizgan chizig'imdan chiqmaydi. Ajrashadi. Tamom, vassalom. O'zi boyaga gapingiz rostmidi? Voy, rost. Ha, rost. O'z ko'zlarim bilan ko'rdim. Buni qo'shdi, eshitadi. Haligi begona erkak mashinadan tushib, qo'lidan ushlab, shunda orqasidan quchoqladi-da. Ha, o'zi quchoqlagan-da. Ha, o'z ko'zlarim bilan ko'rdim, opa. Yana bir marta o'ylab ko'ring taklifimni.
Mayli, o'ylab boraman. Nigora. Murod aka. Hoppa. Kutilmagan va tashrif istalmagan mehmon. Men seni taniyman. Sen Murodsan. Kimligim bilan ishing bo'lmasin. Yaxshilikcha ko'zimdan yo'qol. Nega bu yerga kelding? Kim seni chaqirdi? Maqsading nima? Yana Nigorani baxtiga zomin bo'lmoqchimisan? Botir aka, iltimos, aralashmang. Nega aralashmas ekanman? Bu yaramasni sizga yaqin yo'latmaydigan qilib qo'yaman. Iltimos, kerak emas, Botir aka. Agar meni rostdan ham hurmat qilsangiz, ko'chada kutib turing, iltimos. Nigorani xafa qiladigan bo'lsang, o'ldiraman. Ko'p cho'zmang, Nigoraxon. Sizni mashinada kutaman. Boyagi odam mashinani qizimga deb aytdimi? Agar qizi ham o'ziga o'xshagan bo'lsa, unda mashina mengami? Nimaga indamaysan? Qulog'ing og'irmi? Nimaga gapirmaysan? Qulog'ing karmi? Senga gapiryapman, eshityapsanmi? Mashinani dadam berib yubordilarmi deb so'rayapman senda. Karmisan? Ey! Shunaqa dadang berib yubordi. Asal qizimga sovg'a dedi. Ammo sen ko'proq zaharga o'xshaysan. Nima? Xizmatkorlar, jiyan haddidan oshib ketibdimi? Menga qaragan, haddingdan oshma. Ko'p gapirma. To'ying belgilandimi? Nimaga unaqa deyapsan? Sen nima ishing bor? Qachon to'yim bo'ladi? Qachon yerga tegaman? Ismim nima? Sen bidilamay tur. Ol qo'lingni. Kinoromisan? Jahon yaxshimisan? Ha, rostdan. Ketganmi buni? Hozir gaplasha olmayman. Bo'lg'usi xotinim bilan to'ydan keyin mashinani kim minishini gaplashyapmiz. Nima? Nimalar deyapsan? Bo'pti, xo'p. Sen aqling joydami? Telefonda hozir nima deding? Gapingni qaytar. Xotin kishi yeriga sansirasi yarashmaydi. Nima? Mana senga. Jinniromisan? Xotinim deysanmi meni? Tompo men ketganmi? Ahmoq. Jahling chiqsa lablaring chiroyli titrarkan. Faqat potqa qilib qo'yishdimi sani? Ishing bo'lmasin. Sansirama dedim. To'y kunini belgilashdimi? Yo'q. Faqat fotxalab qo'yishdi. Bo'ldimi? Yuragimda vulqon portlatding. Fotxani buzaman. Senga o'zim uylanaman. Rostdanmi? Aytganingizni bajarish qo'lingizdan keladimi? Keladi. Ismim Jahongir. Mana tanishib oldik. Uyimizga bo'lg'usi erim, bo'lg'usi qaynona va qaynotam kelishadi. Ko'ramiz, qo'lingizdan nima kelar ekan. Yaxshi, meni kut, qaytaman. Ko'ramiz. Menga tikilib o'tiraverasizmi? Gapingiz bo'lsa, tezroq ayting.
Meni kutishyapti. Bu nima qilganing Nigora? Bolamiz bor axir. Hech bo'lmasa Sarvarni o'ylamadingmi? Bolangiz borligi endi sizga tushdimi? 2 yildan beri birga yashamaymiz. Oyimnikidaman. Biror marta bolam bor, xotinim bor deb uyimizga bordingizmi? Tushun axir. Oyizdan o'g'rincha qo'ng'iroq qilasiz. Oyimni uyiga borishga oyizdan qo'rqasiz. 3 yil birga yashadik. 3 yil men sizga xotin bo'lib emas, onangizga qul bo'lib yashaganman. Nigora. O'tirsam o'poq deb, tursam so'poq derdi. Har doim turtkilardi. Oyimni ko'rib kelishga uydan chiqsam, ortimdan qarg'ab qolardi. Men sizlarga nima yomonlik qildim? Ayting. Ayting. Qaynona qaynotamni duosini olay deb kunu tun tinmay ishlardim. Homilador holimda sizni kutib, kir yuvdim, keyin go'dagimni chirqiratib qo'yib, onangizni oyoqlarini uqalardim. Qarindosh urug'laringizga quldek xizmat qildim. Ularga shuncha xizmat qilsam ham yaxshiligimni hech qaysi biri bilmadi. Onangiz hatto nevarasini ham o'ylamadi. Itvachayni olib uyimizdan yo'qol deb haydadi. Shu adolatdanmi? Hammasini bilaman, Nigora. Ha, bilasiz. Bilasiz. Bilib turib onangizni talaganlariga indamasdingiz. Hatto uyingizdan qon yig'lab chiqqanimda ham siz yonimda olmadingiz. Chunki yuragingiz dov bermadi. Endi nima uchun keldingiz? Aybimni bilaman, Nigora. Bolamiz uchun. Sarvarjon uchun meni kechir. Bolamiz uchun. Endi kech. Sarvarni o'rtiga qo'ymang. U sizni farzandingiz emas. Nigora. Men bu gapni eshitmadim. Sen esa gapirmading. Menga quloq sol. Agar kerak bo'lsa, yana qaytarib aytaman. Sarvarjon sizni farzandingiz emas. Endi uning otasi boshqa. Nigora. To'xta, Nigora. Boylarning ishi qiyin, og'ayni. Sherzod Tursunovich juda puldor odam. Hazilni yoqtirmaydi. Bu hazil emas. Men rostdan ham shaydonni bir ko'rishni yaxshi ko'rib qoldim. Nima qilding? Shoirlarga o'xshab gapiradigan bo'lib qolsang-ku? Gapirish, hatto she'r yozib o'rgilarim kelyapti, tushunasanmi? Shaydonni bir ko'rding-ku, yuraging chala so'yilgan tovuqday tipirchilab qoldim. Yana qanaqa tovuq? Rustam, men rostdan ham sevib qoldim. Nima bo'lsa bo'lar, men shaydon uyiga boraman. Agar to'yni buzishni niyat qilgan bo'lsang, qizni uyiga borishdan oldin ozgina ichib olgin. Itsang, o'rtaga olib tepkilaganlarida og'rig'uncha bilinmaydi. Agar bugun urib o'ldirishmasa, ertaga ko'rishamiz. Rahmat senga. Omon bo'l. Bo'pti. Sen ey bola. Nima bo'lsa bo'ladi. Avtosalonchi yigit o'ladi.
Keling. Salom. Hoş xizmat. Men avtosalon xodimiman. Sherizdagi bugun sotib olgan mashinasi bo'yicha muammo bor edi. Qanaqa muammo? Sherizdagini o'ziga aytishim kerak. Bugun iloji yo'q. Uyda mehmonlar bor. Gapingizni menga aytib ketavering. O'zlariga aytmasam bo'lmaydi. Yo'q, aytib ketayman. Yana o'zingiz bilasiz, qaytib ketsangiz qaytib ketaveraman. Ertaga biron bir muammo chiqsa, xo'jayinlarni oldi o'zingiz javob berasiz. Mayli, kiring. Qani dastaxonga qarab o'tiringlar. Keyin hal bo'ldim ishingiz? Ha, gaplashib keldim, hal bo'ladi. Xo'jayin, bu yigit avtosalonni ishlar ekan. Sizda gapi bor ekan. Ha, bu yigit taniyman. Isming nima edi sani? Jahongir. Men qizingizning qo'lini so'rab kelgandim. O, nimalar deb aljirayapsan yalangoyoq? Ja, unaqa yalangoyoqmasman. Tushundingmi? Gapimni tugatmagunimcha jim turgin. Mana qara, sen nimalar deyapsan? Ishingni yeganmisan? Dada, yo'q, sherzdaka. Qizingizni boshqa yigit kuzatib nima qilasiz? Undan ko'ra keling, menga bering. Sherzod, bu nima qiliq? Biz ustimizdan kulayapsanmi? Kim bu yigit? Bu nima qilgani? Men bu yigitni endi ko'rib turishim. Mana qara, qayerdan keldi bu yigit? Sabab kirdingmi? Bora chiqsa-chi ko'chaga. Xo'p, bo'ladi xo'jayin. Bo'ldi, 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 shart emas. O'zim chiqib ketaman. Ertaga ota-onam sovchilikka keladi. Mayli, xayr, yaxshi o'tiringlar. Men tushunmadim. Bu qanaqasi? Eshasiga tushunmay qoldim. Qayerdan keldi bu yigit? To'g'risi, men bu yigitni oldin ko'rmaganman. Sen tanimaysan bu yigitni? Bu nimasi, Shaydo? Men hozir sizlarga tushuntirib beraman. Sabr qilinglar. Sal oshirib yubordim o'v. Ishqilib bugun tirik qolsam, uzoqroq yashasam kerak. Ey xudoyim. Sal o'ylabroq chiqsang bo'lmaydimi, ha? Nima xayoling kelsa, shu ishni qilaverasan. Yo'q bo'lsin, qahramon. Daro turdinglarmi? Nima balo, chiroq o'chib qoldimi? Tushunmadim. Sen hozir Sherzod aka uyda nima deb aljirading? Shaydoni yaxshi ko'raman dedingmi? Ha? Ha, dedim, nima edi? Bolli? To'xta, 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 to'xta. Mayli. Urushmoqchimisizlar? Urushamiz. Urush xohlayapsizlarmi? Ish qilib, ustimdan yozavermasalaring bo'ldi. Uchalanga bir o'zim urushaman. Menimcha turishlaringdan o'zlaringga javob beradigan bolalarga o'xshayapsan. Mayli, urushsa urushamiz. 1 2 3 Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. O'ldirib qo'yasizlar hozir. Sizlar mashinaga boraveringlar. Men hozir boraman. Xo'p. Yaxshi. Ey. Gapimni yaxshilab eshit. Agar yana bir marta shaydon oldida seni ko'rsam, tirik qolmaysan. Tushundingmi? Tushundingmi? Ey.
Yonda yonda yondadır yüzsüz.